Salom bolajonlar. Ahvolingiz yaxshimi? Hoynahoy bizning quvnoq qahramonlarimizni sog'inib qolgan bo'lsangiz kerak. Qani ketdik unda. Ularni birgalikda tomosha qilamiz. Negadir bugun pochtalar soni kam. Zerikib ketdim. Har kuni bir xil ish. Balki ishimni o'zgartirib ko'rarman, ha? Ha, shunday qilaman. Salom pahlavon, qayerdasan? Salom Mimo, har doimgidek qurilishdaman. Yaxshi, unda hozir yoningga boraman. Mimo, tinchlikmi? Nega bu yerga kelding? Bilasanmi pahlavon, men o'z ishimdan zerikdim. Maylimi sen bilan ishlasam? Mimo, aslida o'z ishing juda ajoyib. Mayli, o'zing bilasan. Yura qo'limda ishga kirishamiz. Qurilishga men keldim, kasbimni o'zgartirdim. Har kuni bir xil ishdan biroz zerikib qoldim. Qum tashitdim, yuk ortdim, ko'p ishlarda asqotdim. To'g'risini aytsam do'stlar, men juda holdan to'ydim. Mimo, tinchlikmi? Bu yerda nima qilyapsan? To'g'risini aytsam, juda charchadim. Qurilish ishlari men o'ylaganimdan ham ancha qiyinroq ekan. Yaxshisi, o'zimga boshqa ish qidirib ko'raman. Aytgandim-ku senga har ishning o'z qiyinchiligi bor deb. Mayli, yaxshi qol. Men ishga qayta qolay. Endi nima qilsam ekan, ha? Qaysi ishni tanlasam bo'lar ekan? Yaxshisi, Lilining oldiga borib ko'raman. Lili! Salom Lili, nima qilyapsan? Salom Mimo. Shoshilinch chaqiruvga tayyorlanyapman. O'zing bu yerda nima qilyapsan? Shunchaki zerikdim. Sen bilan birga borsam bo'ladimi? Ha, albatta, yura qol. Lili, ishing juda murakkab ekan, ha? Lekin sen doim ishingni uddalaysan. Bilasanmi Mimo, oson ishning o'zi yo'q. Har bir ishning o'z qiyinchiligi bor. To'g'ri aytasan, Lili. Qanday ajoyib va qiziqarli ishim bor ekan, ha? Bugun sizlar bilan yurib, o'z ishimni yanada qadriga yetdim. Mayli, endi men bora qolay. Xayr, Mimo. Xayr, Lili. Xayr, kuchukcha. Har bir ishda uchraydi ko'p qiyinliklar asli, lekin ustidan chiqar o'z ishining ustasi. Shuning uchun do'stlarim, seving o'z ishingizni. Bolalikda zo'r o'q